Nega poytaxtda shunday bo'layapti? Nimaga oldindan biz tayyorgarlik qilmadik? Vazirlar mahkamasi mas'ullari shuncha gap gapirganimiz bilan qaqa qaragan degan savol albatta meni qiynayapti. Shu bois vaziyatni oldindan baho berib, qish mavsumiga lozim darajada tayyorgarlik qilmagan uchun Toshkent shahar hokimi Ortiq Xo'jayevni ishdan oldim. Kechasi shtabda men ishdan oldim. Quruq gap bilan, yolg'on suvotka bilan pastga tushmagani uchun, noinsof oyog'i yerdan uzilgani uchun men shu ishdan oldim. Yunusobod tuman Abduvali. Yurda bemalol bir hijolat obrashatsa qilinglar. Mana inshaalloh yengil mashinamiz yo'lga chiqib ketdi. Mana avtobusimiz, xudo xohlasa, yo'lga chiqib ketishga tayyorgarlik ko'ryapti.